Hozirgi hayotiy hikoyam qachonlardir meni hayotimni o'zgartirgani kabi, sizni ham hayotingizni o'zgartirsa ajabmas. Bir ona bo'lardi. U borini farzandlariga berardi. Bitta qo'lida noni bo'lsa, o'shani hammasini farzandlariga yedirardi. O'zini istaklaridan, orzularidan, umidlaridan kechirardi. Yemasdan yedirardi, kiymasdan kiydirardi. Yana bir ona bor edi. Bu ona bitta noni bo'lsa, yarmini o'zi yerdi, yarmini farzandlariga berardi. Va aytingchi, farzandlar ulg'ayishdi. Qaysi birlari ko'proq onalariga mehribon bo'lishdi? Ha, ikkinchi farzand, ya'ni ikkinchi onaning farzandlari ko'proq mehribon bo'lishdi. Sababi birinchi farzandni onalari o'zini unutib qo'yganligi uchun va istaklarini farzandlari bilmasdan, onam uni yaxshi ko'rmaydi, onam unaqa narsa kiymaydi, onam unaqa narsa yemaydi, onam buni yoqtirmaydi deb onani tamoman unutib qo'ygan edi. Va ikkinchi farzandni onajonini esa har doim istaklari inobatga olinardi va bir non topsa, uni yarmini onasiga, yarmini o'zi yerdi. Ya'ni onani ham istaklari borligini, onani ham xohishlari borligini inobatga olardi. Sizga savol bermoqchiman. Siz qaysi onalar turkumiga kirasiz? Va shuni unutmangki, siz ham qachonlardir ota-onangizni erkatoy, beg'ubor, hech kimga ishonmagan qizalog'i bo'lgansiz. Sizga ham xuddi shunday mehr ko'rsatishgan. Azizam, farzandlaringizga mehr bering, yaxshi ko'ring, lekin o'zingizni unutib qo'ymang. Ana o'shandagina farzandlaringiz sizni borligingizni, sizni ham ehtiyojlaringiz, sizni ham xohishlaringiz, sizni ham umidlaringiz borligini, aslida siz ham inson ekanligingizni his qilishadi. O'zingizni unutib qo'ymang. Qadrli, mehribon onajonlar. Siz so'rang, men bir siz uchun borim beray. Kunlarning eng sarasini sizga teray. Alloh uyi Ka'batulloh qarshisida nasib etib birgalikda duo qilay. Oyingiz jannat menga jonu jahonim, munisam farishtam erkam onajonim. Oyingiz jannat menga jonu jahonim, munisam farishtam erkam onajon.